Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Metal Mart Samarqand filialimiz tomonidan Samarqand Ohalik tog'oldi hududi turistik zonadamiz. Bu yerda yana bir bejirim xonadonimizga o'sha trenddan tushmaydigan балясина fasonidan 18 metr perila hamda tog'oldi hududi yog'ingarchilik ko'p bo'lganligi sababli klientni ehtiyojidan kelib chiqqan holatda high-tech uslubidagi zamonaviy козырёк lardan xizmat ko'rsatib o'tganmiz. E'tibor berishingiz mumkin, bu yerga tillarang va nikel цвет dan kombinatsiya qilganmiz. Балясина larimiz gold holatda, mo'ylov gullarimiz gold. Tumbalarimizni ham katta tumbalarimizdan jami 6 dona ishlatilgan hamda e'tibor berishingiz mumkin, kolonna xizmatlarini ham chiroyli qilib uyga moslashtirib o'rab berganmiz silver turbalar bilan. Xo'p, narxlarga keladigan bo'lsak, bunimizni 1 metr narxi 469 ming so'm, qo'shimcha aksessuarlar 31 200 so'm, katta стойка larimiz 505 ming so'mni tashkil qiladi. Xo'p, козырёк larga ham e'tibor berish mumkin, gullardan foydalangan holatda bu yerga ham kombinatsion holatda qilganmiz, avvalniy holatda qilib hamda har qanday klient ehtiyojidan kelib chiqqan holatda high tech, to'g'ri fason, уклон fasonlarda xohlagan usulida qilib berish imkoniyatlarimiz mavjud. Agar sizlarga ham ushbu xizmatlarimiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastda qoldirilgan nomerlarga yoki o'zingizni shahringizdagi Metal Mart rasmiy showroomlariga tashrif buyurib, o'zingizga to'liq ma'lumotlarni olishingiz mumkin.